بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين والحمد لله رب العالمين سوزمنا باشدة سزدرجة أزورمنا أزهار قل مهتما صالغم يحشي مهسيك سبب أوازم جدا hatto orada e, yo'tal tutib qolishi mumkin qo'rqamanki suhbatimiz chala qolib ketib qolishi ham mumkin lekin allohdan umidim inshaalloh taolo yetkazmoqchi bo'lgan so'zlarimni hammasini qandoq yetkazishim kerak bo'lsa shundoq yetkazishga qo'limdan kelgancha harakat qilaman inshaalloh alloh subhanava taolo ikki jinsning orasidagi <coughs> ikki jinsning orasidagi yaqinlikni eng buyuk eng katta gunohlardan qilgan hatto buni qur'oni karimda zikr qilgan bismillahi rohmanir rohiym <imedi> <imedi> va qachonki qachonki lut alayhissalom o'zining qavmiga shundoq deganda eslang sizlardan oldingilar qilmagan faxsh bo'lgan ishni qilasizlarmi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan hadis rivoyat qilinadi الإمام ترمزي رحمة الله عليه رواية لارم. الإمام رحمة الله عليه سنن لاردك اليان عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به. قيس برنجس لواطتنا lut qavmining amalini qilayotgan <laughs> topsangiz ko'rsangiz <laughs> bu ishni qilganni ham qildirganni ham qatl qilinglar <laughs> deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buyurganlar <laughs> tafsilotga to'xtalamiz inshaalloh buni hukm tafsilotiga kelamiz laanalloh boshqa bir <laughs> hadis sharifda imom ahmad rivoyatlari يعني بوحا رواية حم ابن عباس رضي الله عنهما دان كلا ده أن أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال لعن الله من عمل عمل قوم لوط لعن الله من عمل عمل قوم لوط لعن الله من عمل عمل قوم لوط ثلاث مرات ثلاثة الله, الله تعالى لوط قوم عملنا قل لعنت la'nati bo'lsin Lut qavmining amalni qilganga Allohning la'nati bo'lsin Lut qavmining amalni qilganga Allohning la'nati bo'lsin dedilar rasululloh sallallohu alayhi va sallam. aziz birodarlar bu juda ham jirkanch bo'lgan ish juda ham jirkanch bo'lgan ish haromligida shubha bo'lmagan ish sahoba ikromlar bu ishni qilganni bu ishni qilganni hukmini zinoni qilgandan ham og'ir deb bilganlar abu bakr umar usmon ali roziyallohu anhular bu ishni qilganni islom davlatini qonuniga ko'ra islom davlatini qonun qoidasiga ko'ra qatl qilishga hukm qilgan ekanlar sahoba ikromlarning orasida bittagina farq bo'lgan bittagina ixtilof bo'lgan u ham bo'lsa qandoq qilib qatl qilish haqida ixtilofga borganlar birinchi toifa sahobalar rajm qilib zinoni qilgan ushlab olinsa qandoq rajm qilinsa <coughs> xuddi shundoq rajm qiladi o'sha islom qonuni bo'yicha yurayotgan davlat boshi qozi degan ekanlar ikkinchisi bo'lsa boshqalarga ibrat bo'lsin deb undan ham og'irroq bo'ladi deyishgan undan ham og'irrog'i nima abu bakr roziyallohu anhudan xolid ibn valid so'ragan ekanlar arab diyorini bir chekkaroq joyda Xolid ibn valid mana shu ishni qilayotgan qabilani ko'rib qolib men bularga nima chora ko'ray deb abu bakr roziyallohu anhu ga maktub yozganlarida abu bakr roziyallohu anhu buni ali ibn abu tolib roziyallohu dan so'ragan ekanlar ali ibn abu tolib ular tiriklayin yoqilsin deb fatvo bergan ekanlar va tiriklayin yoqish hukmi joriy bo'lgan ekan ikkinchi toifa sahoba ikromlar bo'lsalar aytar kanlarki yo'q olloh subhana va taolo ala, lut alayhissalomning qavmiga qandoq jazo yuborgan bo'lsa shundoq jazolansin deyishar ekan va ularni eng tepa devordan pastga uloqtirib ustidan tosh yog'dirish kerak derkanlar uchinchi toifa sahoba ikromlar bo'lsalar devordan pastga uloqtirib o'sha devorni ularning ustiga tashlash kerak og'darish kerak derkanlar nima bo'lganda ham sahoba ikromlar bu jirkanch ishni qilganni hukmi zinoni qilganni hukmidan kam deb hisoblamaganlar oyat karimadan ko'radigan bo'lsangiz ham alloh subhanava taolo la taqrobu zina zinoga yaqinlashmanglar deydi va zinoni faxsh deb biladi faxsh deb aytadi bu bo'lsa undan ham faxsh bo'lgan ish lut alayhissalom bu ishni qilayotganlarga eslatma bo'lib bu ishni qilayotganlarga nasihat qilganlarida o'zini qishloqdan chiqarib tashlanglar u pokizalardan ekan degandi hattoki ma'lum mana shu oyat karimadan ma'lum bo'ladiki bu ishni qilayotganlarni o'zi qanaqangi nopokiza nopok razil insonlar ekanliklarini o'zlari ham yaxshi biladi bu razolatni hukmi shariatimizda shundoq shar'iy qonun qoidaga ko'ra shariat huquqiga ko'ra bularning jazosi eng og'ir jazo hisoblanadi va shundoq jazo uyg'ulanadiki shundoq jazo beriladiki boshqalarga ibrat bo'lsin boshqalarga namuna bo'lsin deyiladi bizni diyorimiz musulmonlar diyori qonunchiligimiz islomiy qonunchiligi asosida emas lekin shundoq bo'lsa ham biz musulmonmiz bizni biz qilib turadigan narsa bir qanoti milliyligimiz bo'lsa ikkinchi qanoti dinimizdir hattoki eng muhimi dinimiz hisoblanadi bir ko'r ich qora iflos bir ko'rdan so'rashgan ekan tila tilagingni u razil pastkash ko'r nima degan ekan ko'zim ochilib qolsin demagan ekan ko'zim ko'radigan bo'lib qolsin demagan ekan butun dunyodagilarning butun dunyodagi insonlarning ko'zi ko'r bo'lsin degan ekan mana shu razolat bir jinslilik zinosida mukammal ayon bo'ladi mana shu razolat yevropaning botgan botqog'idan chiqolmay qolganlarni ham shu botqoqqa tortishiga dalolat bo'ladi mana shu razolat ko'zim ochilsin men ham dunyoni ko'ray emas butun dunyo qorong'ulikka mahkum bo'lsin degan bo'ladi bugun rim papasini iroqqa qilgan safarini xulosasini ko'rdim va rim papasi bir jinslilik birinch jinslilikni qo'llab chiqib ular ham xudoning bandalari ularni ham oila qurishga haqqi bor <laughs> ular <laughs> ham o'zi istaganidek oila qurib yashasin yashay olsin bu ularning haq huquqiy erkinligi deb chiqibdi mana qanaqangi botqoqning botqog'iga yotgani mana qanaqangi razolat botqog'iga cho'kkani bularni yevropani g'arbni ruhoniy liderini ahvoli shu bo'ladigan bo'lsa qo'yavering bir <laughs> yilda <laughs> o'n minglab yosh bolalarga o'n minglab yosh bolalarga nomusiga tegadigan mana cherkovlarning rahbarining holati bizni eshikni ham bular taqillatib turibdi balki kecha bugun chiqqan xabarlarda o'qigan bo'lsangiz kerak hozirda yevropani o'sha ba'zi tashkilotlari bizni qonunchilikdan yani o'zbekiston qonunchiligidan buni jinoyat darajasidan olib chiqishni olib tashlashni talab qilib murojaat qilyapti qayta va qayta endi eng katta mas'uliyat ish boshlarimiz bilan birga bizga tushadi birodarlar eng razolatli bo'lgan bir ishni qabul qildirib olsa bundan keyingilarini juda ham osonlik bilan qabul qildiradi bu razolatni qabul qildirgandan keyin bo'ldi qolganlarini qabul qildirish hech gap emas shuni unutmaylik u badbaxtlarni istagi tugamaydi u badbaxtlarni qabul qildirmoqchi bo'lgan istaklar aslo va aslo tugamaydi mana shu eng kattasi hisoblanadi bundan keyin o'z o'zidan oila strukturasi buziladi ta'lim tarbiya strukturasi buziladi oiladagi otaning o'rni onaning o'rni farzandning o'rni ta'limdagi o'quvchining o'rni ta'limdagi ustozning o'rni boringki jamiyatda nimaiki bo'lsa hammasi rasvoz chiqadi go'yoki jamiyat saratonga rak kasalligiga yo'liqqandek bo'ladi va jamiyatning jamiyatligi milliylikning milliyligi musulmonligimizning musulmonchiligi qolmaydi va xalq sifatida biz tarixda qolib ketamiz ellik yilga ham bormasdan ellik yilga ham bormasdan bizni bizligimiz qolmaydi dunyoda o'zbek degan nom nomi nishonsiz yo'q bo'lib ketadi men sizga aniq fakt bilan keltiray yevropa turkiyani o'ziga qabul qilish uchun ba'zi shartlarni qo'ydi aytdiki shuni qabul qilgin ho qabul qilamiz shu qonunni ham qabul qilgin qabul qilamiz shuni ham qabul qilgin qabul qilamiz va qabul qildirmagan qonuni deyarli qolmadi hozir turkiyadagi holatni biz turkiyadan turib ichkaridan turib kuzatayotgan inson sifatida aytamiz oilalardagi holat nihoyatda achinarlik otaning oilada o'rni qolmagan feminiz feminizm nihoyat darajada cho'qqiga chiqib ketgan nihoyat darajada cho'qqiga chiqqan otaning farzandlariga so'z o'tmaydigan darajada ayoliga so'z o'tmaydigan darajada ta'lim barbod bo'lgan holatda qanaqasiga bola markazli bo'ldi ta'lim axloq markazida emas edi bola markazida edi oilalar bu buzilishi shu darajada ko'payib ketdiki <coughs> buni o'zlari ham ko'rib turishibdi istanbul shartnomasi degan shartnomani qabul qilib qo'yib undan qutulolmay yuribdi hozirda holat shu darajaga keldiki bir turk yigiti uylanmoqchi bo'lsa turk yigit uylanmoqchi bo'lsa shu turk bo'lmagan birorta qiz bormi mayli ozarbayjonlik bo'lsin mayli o'zbekistonlik bo'lsin mayli boshqa joydan bo'lsin o'shani olaman deydigan darajaga chiqdi nega shu ta'lim tarbiya axloq jamiyat tanazzul tomon ketayotgani dalolat shundoq erkaklarni bilaman allohga qasam bo'lsin baxtliman degan insonni bilmayman deydi men baxtliman degan insonni bilmayman deydi o'zimni qo'yib turaver deydi biz osonada turibmiz agar bizga o'zini eng asosiy istagini qabul qildira olsa eng asosiy talabini bizga amalga oshira olsa bo'ldi bu bizni bizligimizni saqlab turgan darvoza sindirilgan bo'ladi bizni bizligimizni saqlab turgan eshik buzilgan bo'ladi undan keyin ki, kirib keladigan falokatlarni ofatlarni halokatlarni ko'raverasiz ish boshlarimizga har bir ish boshlarimizga meni murojaatim shu kim bir yaxshilikni qilsa kim bir yaxshilikni joriy qilsa o'sha qilgan yaxshiligini savobi va undan keyin qiladigan insonlarning ham savobiga ega bo'ladi agar bu ishni bu razolatni to'xtab qolishiga amalga oshmasligiga sababchi bo'ladigan bo'lsangiz sababchi bo'ladigan bo'lsalaring juda judayam katta bir savobga ega bo'lgan bo'lasizlar nihoyatda ulug' bir savobga ega bo'lgan bo'lasizlar to qiyomat savoblaringda ajrlaringda kamchilik bo'lmaydi va bu narsa faqatgina ish boshlariga tushadigan narsa emas bu narsa har birimizni zimmamizdagi mas'uliyatdir hozirda jim turish kerak emas bu mavzuda har birimiz gapirishimiz shart yozishimiz shart tushuntirishimiz shart farzdir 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 gapirish imkoni bo'lib turib gapirmaslik yozish imkoni bo'lib turib yozmaslik tushuntirish imkoni bo'lib turib tushuntirmaslik xiyonatdir alloh taolo xoinlardan qilib qo'ymasin har birimiz qo'limizdan qancha keladigan bo'lsa imkonimiz doirasida qancha bo'ladigan bo'lsa o'shani amalga oshiraylik va bularga qarshiligimizni ko'rsatib qo'yaylik biz bu narsaga qanchalik qarshi ekanimizni isbotlab qo'yaylik shu darajada qattiq turaylikki shu darajada norozi ekanligimizni ko'rsataylikki shuni bizga singdirmoqchi singdirmoqchi bo'lib turgan g'arb ham fikridan qaytsin bundan ikki yil avval adashmasam ikki yil avval mana shu kunlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga e nisbatan bir haqorat bo'lganda butun o'zbek xalqi oyoqqa turgan eslaysizmi o'sha kunni hamma payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shanlarini himoya qilib chiqqandi va har bir musulmon zot har bir musulmon shaxsiyat jim turishni xiyonat deb bilgandi iymon masalasi deb bilgandi gapirishni iymoniy vojib deb bilgandi bugun xuddi o'sha holat bu razolatga qarshi bor kuch bor g'ayratimiz bilan qarshi chiqishimiz shart o'zimizning noroziligimizni ifoda qilishimiz shart ishboshilarimizni qo'limizdan kelgancha qo'llab quvvatlashimiz shart bu masalada biz ular bilan birga ekanligimizni isbotlashimiz shart chunki bu narsa bizni hayot momot masalamizdir dunyo qaysi tomondan qaysi tomonga ketayotganini ko'rib turibsiz dunyo koronavirusdan oldin va koronavirusdan keyingi davrga bo'lindi va koronavirus davrida juda ham ko'p narsalar tezlashib ketganini ko'rdingiz dunyoni yana ham kichraytirishga toraytirishga bo'lgan harakatlar qanchalik muvaffaqiyatga erishganini ko'rdingiz endi bundan ham muhimi mana shu barcha dunyodagi xalqlarni bitta xalq qilib butun dunyoni katta bir qishloq qilish harakatida biz o'zimizni o'zligimizni saqlab qolish uchun bor kuch g'ayratimizni ishga solishimiz shart u qandoq bo'ladi birinchisi milliyligimizni saqlaymiz milliyligimizni ikkinchisi dinimizni saqlaymiz bir o'zbekdan dinini olib tashlasangiz uni o'zbekligi qolmaydi bir o'zbekni dinini olib tashlasangiz xoh u xristianlikka o'tsin xoh u ateist bo'lsin farqi yo'q uni o'zbekligi qolmaydi xuddi shundoq musulmon muttaqiy bo'lib turib o'zbeklik milliyligini olib tashasangiz unda ham o'zbeklik qolmaydi ikkalasini bittasini ikkalasini bir vaqtda saqlab qolish kerak milliyligimizni va dinimizni ana o'shandagina biz bu kunimizni musibatidan kunimizni bu bo'layotgan holatida o'zligimizni va o'zimizni saqlab qolgan bo'lamiz hozir men bir narsani tasavvurimga ham keltir olmayapmanda tasavvurimga ham keltira olmayapman alloh o'zi asrasin bu kunlarni ko'rsatmasin na menga na nə nabiralarimga hech kimga ko'rsatmasin imom buxoriyning yurtida ikki jinsli zinoga qonuniy chora ko'rilmaydi jinoyat hisoblanmaydi degan bir qonun chiqishini tasavvurimga ham keltir olmayapmanda siz mana shuni tasavvur qila olasizmi shu sababdan aytyapman bu millatimiz uchun hayot mamot masalasidir alloh taolo bizdan keyin keladigan avlodni oldida yuzimizni yorug' qilsin bizdan oldingilar mana shu qonunni qabul qildirmasdan shunga qarshi turib qanaqangi ularni yuzi yorug' bo'lsa bizni ham yuzimiz bizdan keyin keladiganlarni oldi shunaqa yorug' bo'lsin alloh taolo o'zligimizni dinimizni milliyligimizni to qiyomatgacha saqlab qolishni nasib qilsin bizni ham tashqaridan ham ichkaridan buzmoqchi bo'layotgan bizni dinimizdan millatimizdan uzoqlashtirmoqchi bo'layotganlarga o'zi kifoya qilsin <laughs> men <gülüyor> men bu qonunda juda yam katta bir siyosiy o'yin borligiga aminman judayam katta bir siyosiy o'yin u ham bo'lsa xalqning nazarida xalqning nazarida xalqning o'z davlatini qadrini yo'qqa chiqarish olloh asrasin olloh asrasin alloh ko'rsatmasin agar mabodo mana shu qonunga o'zgartirish qo kiritadigan bo'lsa xalq zarracha dindor bo'lgan xalq o'zining davlatidan yuz foiz sovib ketishi turgan gap shu sababdan mana shu siyosiy o'yinni qilishmoqchi hyapti deb o'ylayman alloh taolo dushmanlarimizga o'zi kifoya qilsin ham ichkarida ham tashqarida bo'lgan dushmanlarimizga o'zi kifoya qilsin xalqimizni ham davlatimizni ham ishboshlarimizni ham barcha barchasini o'zi rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq qilsin o'zi sevadigan amallarga muvaffaq qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh